bu uchrashuv borasida hozirga qadar marshol abdurashid do'stimning matbuot bo'limi rasman hech narsa demagan lekin biz bilan aloqa qurgan ishonchli manbalarning aytishlaricha marshol abdurashid do'stim bu yig'inda falastin afg'oniston va turkiyada yashovchi jinbish a'zolari taqdiri haqida aniq fikr bildirgan janob marshal hammosning sobiq siyosiy rahbari ismoil haniya o'ldirilganini qattiq tanqid qilib uni shahid deb atagan ayni holda ismoil huniya va falastin xalqi o'z haqlarini olish uchun uzoq muddatdan beri kurashib kelayotganini aytib va bu hodisadan keyin ham falastin xalqining kurashi to'xtab qolmasligini tilga olgan u bundan dars olib o'z tarafdorlariga biz ham afg'onistondagi joriy vaziyatni o'zgartirish uchun mana shunday kurashishimiz kerak degan jumlalarni tilga olgan uning bu xususdagi munosabati xuddi tolibon bildirgan munosabatga o'xshab ketadi chunki tolibon ham o'z bayonotida ismoil hunyaga qarshi hujumni qattiq qoralab chiqqandi boshqa tomondan moshol abdurashid do'stim tolibonning joriy siyosatini qattiq tanqid qilib ular islom manfaatiga emas balki islomga qarshi amal qilayotganini tilga olgan uning iddao qilishicha ko'pgina faol ayollar tolibon qamog'ida azob chekib kelmoqda va bu vaziyatni o'zgartirish uchun u tinmay qator yig'inlarni afg'oniston masalalariga daxil bo'lgan davlatlar vakillari bilan o'tkazib kelmoqda lekin u qaysi davlatlar va bu yig'inlar natijasi borasida hech narsa demagan boshqa tomondan mana endi so'nggi vaqtlarda ko'p muhokamalarga sabab bo'lib kelayotgan va tanqidlarga sabab bo'lib kelayotgan jumbushning turkiyadagi a'zolari ushbu mamlakatdan chiqarib yuborilishi borasida marshol do'stim bu borada ham fikr bildirgan u bu tashvishlarni mutlaqo rad etgan va oz ozmuncha bor qiyinchiliklarni hal etish uchun jiddiy say harakat qilayotganini tilga olgan va bu qiyinchiliklar tezlikda hal etilishini ta'kidlagan lekin e, u e, so'nggi vaqtlarda mana shunday chiqishlari bilan o'z tarafdorlarini hozir ham e, kuchi borligi va afg'oniston masalalariga ta'siri borligini ko'rsatmoqchi bo'lgan va ularni ishontirish uchun shunday so'zlarni tilga keltiryapti